Ustagalar, bunaqa fasollar qaydan kelaveradi? Kallalaringga sizlarda, ha? Tunaga fondan kelib palma, yangi hech qayda yo'q. 35-40 dollarga kvadrat o'xshayaptimi? 16 dollardan qilib berishaveryapti ekan. Uyda qaranglar, orzu havas qilganlar bittadan addushilak, menga ham juda yoqdi. Xudo xolasa, hammaga nasib qilsa. Tepadagini bitta ko'rsatib o'ramiz. Andulin oldingi emas, yangi qora qog'ozga o'xshagan, rezinaga o'xshagan qimmatdan bor, tunikadan varianti 140 ming ekan kvadratiga. Bunaqa chiroyli uylarda yashash uchun bitta halol biznes qilib qo'yish kerak akalar. Xullas, Farg'ona, Yangiqo'rg'on, Kamar qishlog'iga kelganmiz. Mustang brendi ostida akalarimiz Tunika fon stanoklarni yasashadi. Ustaxona. Listdagi stanoklarimiz 430 ga 18 million, 330 ga bor 13 million so'm. Yangilikni yomoni universal burchak kesadigan. Bittadan kela 6